Ve assalamu alaikum, assalamu alaikum. O'zimizda qadrli YouTube tomoshabinlari, sizlar bilan men Islom Jurayev va siz YouTube'dagi YouTube kanalini tomosha qilmoqdasiz. Do'stlar, biznesga, parandachilikka qiziqadiganlarga bundan oldingi videoda aytib o'tgandim, yangiliklar bor, yana syomka qilaman deb. Sizlarga hozir shu xonaki tovuq yetishtirish va xonaki tovuqni biznesi bilan shug'ullanmoqchi bo'lganlarga juda katta joyga keldim. Bu yerda xonaki tovuqlar ko'p, do'stlar, bu yoqlarda ham bor. Ichkarida xonalarda ham bor, ularni ham ko'rsataman. Hop, mana bu bog'larning tagida ham turibdi, uni ham ko'rsataman. O, tashqarilarda bor, do'stlar. Xullas, joy juda yaxshi. Sizlar ham agar shunday imkoniyatlaringiz bo'ladigan bo'lsa, tovuq biznesi bilan shug'ullanmoqchi bo'lsangiz, do'stlar, tayyor tovuqlardan ham bor, sotiladi. Bemalol shu telefonga aloqaga chiqib, telefonlashib sotib olishingiz mumkin bo'ladi. Yo'q, katta tovuqlardan kerak bo'ladigan bo'lsa, do'stlar. Tuxumlab turganlari ham bor, yoshlari ham bor. Agarda qiziqsangiz, bularda cho'jalardan ham serob, do'stlar. Qarindachilik bo'yicha nimaki kerak bo'lsa, har qanday cho'ja, bedana, o'rdak cho'ja, o'rdak cho'jalar ham serob, ha? Ey, 5-6 mingta desangiz, 5-6 mingta ham top berishar. Çünkü bir yoqda mana o orqani ko'ryapsizmi? O oyoqda ham o'rdaklar bor. Rosa ko'p do'stlar. Hozir ularni ham ko'rsataman. Ko'rasan, rosa ko'p. Xullas, murojaat qilaverasiz, tovuq cho'ja parandachilik bo'yicha nimaki kerak bo'lsa, aloqaga chiqsangiz, top berishadi. Men hozirga videorolikni boshlayman. Mana do'stlar, mana shunday joyimizda bir tovuqlarimizga sharoit qilib boqishayotgan tovuqxonamiz bor ekan. Mana ular, mana do'stlar, tuxumda yotishibdi. Hop, tuxumlarni ko'ryapsizmi? Mana shunda tug'ib qo'ygan. Bular tug'ishga tug'ib o'tirishibdi bu tovuqlarimiz. Birinchi bo'lib, bunday joy uchun qanday yer bo'lish kerak deydiganlarga. Tovuqlarimizni ko'p hozir tashqarida ko'chada ham yuribdi. Shuning uchun bu yerda ozga o'xshab ko'rinsa oz ekan deb o'ylamang. Soni nechta? Mana 8ta. 8ta tovuq bor bu yerda. 8ta atrofidagi tovuqlarimiz, shu hammasi xonakisi bor. Xoraz makyon aralash tovuqlarimiz tuxum, ya'ni cho'jasi ochib chiqish uchun inkubatorga solganingizda yoki shu tovuqlardan ko'paytirmoqchi bo'lsangiz, xorazi bo'lmasa bilmas ochib chiqmaydi, bilasiz. Faqat makyonni o'zi bo'lsa. Hop, tepalarini tepasi shifirmi yo loy bosilganmi? Ha, tepasini qarang, bular nima qilib yopishgan, salqin ekanda ichkari hozir yozgi kuniga. Shuning uchun qiziqqanim, mana taxtalarni tashlashi bilan tepasiga shipir boshqa narsa emas. Shundoq xashagida mana qamishni tashlashganda loyni bosib, plyonka tortib qo'yinglar, ha? Yomg'irlarda bu yoqqa ichkariga suv o'tmasligi uchun qalinroq plyonkadan tashlab loy bosib qo'yilgan va ichkari salqin. Nihoyatda yaxshi. Suvlar oqib tushib ketaveradi. Devorlarni shlaka blok qilishganda mana bunday ventilyatsiyalar qo'yib qo'yishgan ichkarida havo yaxshi aylanish uchun. Mana shunday joyga hozircha bitta qo'yibsizlar, xolasa bega. Ventilyatsiyami? Ichkarilarda kichkina yig'ilsa bor. Ha, ichkarilarda kichkina ventilyatsiyalar ham bor. Yig'ilgan kirelikchi. Tovuqlarimiz yotgan joyida mana ularga ham bunday qilib tuxumlab qo'yishibdi, qarang. Bu yerda xoraz makyon aralash tovuqlarimizni yoshiga keladigan bo'lsak, qanaqa yoshi bularni? Yoshi 2 yoshligi ham bor, 1 yoshligi ham bor. Eng kattasi 2 yoshlik, ha? Kattasi, ya'ni o'tgan yilgi tovuqlar. Yoshlari o'sha 1 yillik tovuqlar ekan. Ha, tovuqlarni qarang. Qora xonaki o'zimizda shunaqa tovuqlardan kerak bo'ladigan bo'lsa, bemalol aloqaga chiqaverasiz. Bu yerda ichkarida yurishaverar ekan. Bular tuxumlaydigan joymi bu yer ko'proq? Ha, mana bu joylarga tunukadan qilib uya qilib qo'yishgan ekan. Hammasini ichida tovuq yotibdi. Men fonarini yoqaychi. Mana. Bular hammasi kerak bo'lsa ham bor. Gurki. Nimasi? Kurki kerak bo'lsa ham gurkilar bor. Ha, kurki tovuqlar ham bor. Ha, kurki so'raydigan bo'lsangiz, kurkilari ham bor ekan. Hammasi mana tuxumlab pishib yotishibdi, do'stlar, bu yerda. Mana shu tovuqlarimiz.
İçkerge salkılla ekri ual çereken. Bülege ne mi bir yaslı? Buğday mı? Cihangir? Bülege hazır kepek yaptı. Hazır kepek yaptı. Kepek. Kiyin bırmakıl kepek. Kiyin buğday yem. Raksiyon yemiydi. Raksiyonlu yemlerdiydi. Hazır bana tuxumlar çık yetişti. Ona ekti oldu tuxumları bana. İssık. Şu bitti kattası o kattası tuxumlar çıktı da. Tuğuları haması acayip çıroylu. Bana bana tuğulardan görüyorsun. Çıroylu çıroylu. Telefonla kameraya kançalık az yakış görünü yaptı bilmedim. İyi bana ona kadar patlı kayıtlarla geliler ya mı bırakın? Keskara patlılar ya mı bırakın? Neşin? Oraz mekiyon hamasından var aralaştırıp satıp alışınız mümkün olarken. Bularda narxini qancha deymiz jahonga? Nechpul atrofida kelishib qolinadi? Masalan, ko'proq oladi kimdir, ozroq olaman deydi. Kamida nechta sotamiz? Sotamiz hammasini. Yo, hammasini sotasiz. Endi masalan, 5 ta 10 taga telefon qilasizmi yo 20 ta 50 tagami? Telefon qilasizmi 5 ta 10 taga? 5 ta 10 taga ham telefon qilishaversin, ha? To'g'ramiz maydalar. Maydalar. 60 ming o'rtasi bo'lyapti. 60 ming o'rtasida bo'ladi. Makiyonlar 60 ming oralig'ida. Xorozlarichi. Xorozini ham kelishasiz. Kelishamiz, kelishilgan holda. Yaxshi. 60 ming so'm atrofida kelishib qolar ekansiz, makiyonlarning holatiga qarab, ya'ni siz balki 50 ta yoki 100 ta olaman desangiz, eng zo'rlarini tanlab olarman deydi ekansiz. Shuning uchun-da aytgancha do'stlar, eslatib o'tamiz, bizning manzilimiz yashang sayraverganingizga. Bizning manzilimiz Namangan viloyati Mingbuloq tumani do'stlar. Shu yaqin o'rtada bo'lsangiz, telefonlashing yoki bo'lmasam, manzilni aytib o'tmading demang. Namangan viloyati Mingbuloq tumanidamiz do'stlar. Telefon qilaverasiz. Bu yoqda o'rdaklarni boqishyapti ekan. Oz ördeklerge Gavaya oralları da gidik şaroyutlarda kıveriştü bularge karan. Aşı mahito bir nesil içimlikler yokken kılız. Sularda muzla yatıp bana da şlankelerde kılıp bu namlikte aşırıp durgen bana suda sirtip durup bana şlankemiz aitken için. Şlanke görünmeyerdik mi? Ördek toğlar yok içki ergen koşulup getirken. Bu ördekler tıkımlar durgen yaş ördekler. Bu ördekler satıldı yok. Yok satıldı. Ördekler satılmaydı dostlar. Ördeke kızıkıp telefon kıladığınız bu sayınız. Ördekler satıldı yok. Cihangir bu ne? Özlerin bak kattakı gelmişsiniz ördekler diye. Ha? Ha? Özünüz bakkansız. Oh, oğlum özümüz bakkansız. Toğdu ya özlerin çocuğalıkıdan bak katta çıkar gelmişsiniz. Bak çıkar gelmişsiniz. Ha. Ha, xorazlar ham bir ajoyib zotli chiroyli xorazlaringiz bor ekan mana. Ha, qarang xorazlarda. Shu bitta zotdan chiqqanga o'xshab, ranglari ham bir-biriga yaqin har xil ekan. Bularni do'stlar yeb ichishi yaxshi bo'lgani uchun jismoniy holati eti juda yaxshi holatda. Shuni aytib o'tib ketishim mumkin. O'n yerga mana 5-6 ta tuxumni tuxumlab qo'yishibdi. Ular boshqa tog'lar mi yo mashq tog'lar tuxumlaganmi? Yo'q, o'tganda. Ash aylanib o'tib shu yerlarga ham tuxib qo'yishgan, ha? Anchagina tuxum tuxib qo'yishdi. Hammasi ya'ni orasida tuxumlab turganlari hamma yog'idan bor xonak tog'larimiz tuxumlayotgan, ha? O'shalarni mana tuxumlab turgan tog' kerak bo'ladigan bo'lsa, murojaat qilaverasiz. O'rdaklarni boqib qo'yishdi. Bular yangi partiyami? Yangi partiya. Bahorga. Ilaş küzde, ötkeli küzde bo'lgan, bahordan tuxumga kirgan. Yo, ötkeli küzde açıp çıkken çocuklar. Ötkeli küzde çıkken. Mana, ötkeli küzde açılıp bakılgan çocuklar, yani hazır ördek çocuklarda olup bakışsa, nergil bahorga tuxumlaşı başlaydı, erte bahorla. 6 ayda, 6 ayda. Şu 6 ayda. Yaxşı yese bu. Ha, yaxşı yese 6 ayda tayyar bo'ladi da bular, ha? 6 ayda tayyar bo'ladi. Agar erte bahorga olsangiz, küzge kelip tuxumlaydi. Ha, erta bahor. Birinchilardan bu boshlasa. Kuzga kelib tuxumlaydi. Bular ham tuxumlab turgan.
Bularga qanaqa yem berib oqiladi bu firmalarga? Kepaklardan atallab pishirib berasizlar? Ha? Aralashtirib, kepak, bug'doy yeydi. Ha, bug'doy o'shnaqalar bilan boqishar ekan. O'naylarda tuxumlari ham turibdi, tug'ib ham qo'yishibdi. Bular ertalab ozon tuxumlaydi. Ha? Ertalab kechqurun. Ertalab tug'ib tashaveradi, keyin yig'ishtirilib yuraveradi. Mana chuqur choloqlarga, manaylarga tuxumlar qo'yar ekan, savatni ko'tarib yig'ishtirib chiqiladi. Ey yaşan gap yok. Şunun için bularda hozir ördeklerde tuxumini alışıp, açırışıp, köpeytirişip satışı etken. Sizden majnaka joyin... Ha, çocuğaz kereği bulsa, siz de yana gerdin. Majnaka joyiniz bol edigen bulsa dostlar, bakmakçı bulsanız, benim olan burada kolorasında ördekler mazak yeriş yaptı. Sular onu şlankalardan çıkı yaptı. Bir yerde ak kızıp koyuşken, beton latok eken. Suvi mana do'stlar top toza. Hech qanaqangi bir balchiq suv boshlamas. Suv top toza chiroyli oqib, o dash pastga zakanga tushib ketadi. Oyna oqava haligi uyog'i pastlik bo'lgani uchun oqib ketaveradi, o'tib ketaveradi. Xo'p, suv krandan chiqadimi motordan? Yo, ariqdan keladimi? Zakandan chiqadi, nasosdan. Ha, nasosdan o'zlarining chiqazib, o'sha sirkulyatsiya qilib qo'ygansizlar-a? Shunaqa. Ha, yaxshi. Yana nimalar bor sotuvda? Olmalar ham sotiladimi? Ha, semirangi olmalar ekan bular.